Mana chek bilan kartangiz, mana mahsulotingiz, kelib turing. Rahmat. Voy, Muxlisaxon, voy, siz bulardan pul oldingizmi? Ha? Ha, nimaga pul olasiz? Bular mani ovsinim bo'ladilar-yu. Man sizga aytganman-u, mani yaqinlarimdan pul olmang deb. Mayli, urushmang endi. Voy, ha, kartada to'laganingizni qarang, naqd bo'lganda ham berib yuborardim a. Voy, ha, mayli, keyingi safar sizga o'zim tekinga berib yuboraman, xo'p? Tekinga beramiz. Endi bularni 200 ming emas, chegirmada 150 mingdan qo'yib qo'yamiz. Voy, Muxlisaxon, assalomu alaykum. Siz boshlig'im ovsinisiz. Tanidim. Yuring, man sizga zo'r zo'r narsalarni ko'rsataman. Keling, kelavering. Onangni ko'rsataman. Voy, Muxlisaxon, sizga Zarani sumkalarini olib qo'yganman. Siz bu narxga qaramang. Bugundan boshlab mana 150 ming so'm. Mana mana bunisini sizga olib qo'yganman. Qarang, qanaqa chiroyli. Yuring, yuring, yuring. Mana xohlasangiz, bunaqangi sumkalarimiz ham bor. Bular ham 150 mingdan. Yuring, sizga oyoq kiyimlar ham ko'rsataman. Voy, mana bu oyoq kiyimlarimizni hammasi 250 mingdan sotilgan. 80 mingdan qilib qo'yib qo'ydik. Qaysi biri yoqqanini aytsangiz, o'shalardan bittasi. Shu, bo'ldi, shuni olamiz. Yuring. Voy, to'xtang, ushlab turing. Mana bu eng chiroyli oyoq kiyimlarimizdan. Bugundan 150 ming so'm. Keyin bunga mos qilib mana bu sumkani ham sizga, o'zi eski narxi 220 ming. Bu ham sizga 150 mingdan. Yuring. Muxlisaxon, Shoes Shop do'konimizda hamma narsa eng arzon narxlarda. Sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Mana shundan bitta ikkita qo'shib oling, sizga rosa yarashadi. Muxlisaxon, mana narsalaringiz. Shunaqa tez-tez kelib turing, sizni ko'rganimdan xursandman. Puli yo'q, yo'q, sizdan pul olmayman. O'zingiz o'zlari aytganlar. Mana shu yerdalar. Ominaxon, voy, chiqing, nimaga yashirinib o'tiribsiz? Turing. Shuncha narsa olib pul to'layman deydilar. O'zingiz tekin degansiz, to'g'rimi? Ha, voy, xush kelibsiz. Keldingizmi, ovsin? Ha, yaxshida. Yuring, o'zim sizni chiroyli qilib kuzatib qo'yaman. Ko'rsatdimmi? Ha, boshlig'imni ovsinlari, yaqindan tanigan, tanimagan qarindosh urug'lari bemalol kelaveringlar. Manzil: Beruniy eko bozori ichida 32-do'kon, Shoes Shop. Ha, yanada aniq lokatsiya kerak bo'lsa, mumkin mobil ilovasidan olasizlar.